Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar hozir magazin Pek mobilni kuzatib boryapsizlar. Akalarimiz ketdi. Nima telefonlar bilasizlarmi do'stlar? Samsung A23 olyapti. 1 dona, mana 2 dona, 3 ta Samsung A23 olyapti. Akalarimiz 4ga 64 GB'ligini tanlashdilar. 3 ta hozirgi kunda magazin Pek mobilda olishlaringiz mumkin. Narxi 13.990 rubl bo'lyapti. Akalar, sizlar qaysi metrodan keldingizlar? Gorodama dedi adam. Gorodama dedi adam. Uzoq joydan kelibsizlar. Oke, shu yergacha 1 soatda kilo yetib kela olasizlarmi? Ha, shunday bo'ladi. 1 soatda. Sizlarga kattakon rahmat. Bizning magazinni tanlaganlaringiz uchun. Biron o'tsib qoldirasin, ko'rib turgan, onlayn ko'rib turgan podpischilarimizga aka. Rahmat. Olinglar, kelinglar, arzon telefonlar. Naushniklar mana podarka bo'lyapti. Chotkimi ma'qul bo'ldimi aka telefonni? Ma'qulmi? Telefonlar tavsiya berasiz, ha? Gap yo'q aka. Tavsiya beramiz, kelinglar, olinglar. Nasib qilsa hammaga. Aha. Do'stlar, sizlarga ham mana shunday telefonchilar nasib qilsin. Akalarga nasib qildi. Yaxshi kunlarga buyursin. Keyin do'stlar, undan tashqari aviakassamiz ham bor. Biletlar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlarga chiqaverasizlar. Ishonchli va arzon biletlar akalar. Agar sizlarga ham mana shunday telefonchilar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga chiqaverasizlar. Do'stlar, Rossiya bo'ylab dastavkamiz ham bor, 300 rubl. Bemalol zakaz qilaverasizlar, shu nomerlarga telefon qilib.